google internet izlash tizimi eng tanilgan va keng qo'llaniladigan global tarmoqdir kaliforniya shtati shimolidagi silikon vodiysida joylashgan bu kompaniya dunyo bo'ylab o'z filiallariga ega tadbirkorlikni quvvatlovchi bo'limlar ham ochgan googlening bosh qarorgohi o'zgacha bir dunyo o'ziga xos o'choq maxsus bog' bor unda google o'z android mobil texnologik sistemasidagi mahsulotlarini ko'z ko'z qiladi hayolga kelmaydigan narsalarni kashf qilishni targ'ib qilamiz deydi kompaniya vakili mary group shunday g'oyalarni google jahon miqyosida yoyishga bel bog'lagan google 6 yillik shaharda filial barpo etmoqda yosh ixtirochilarni yig'moqda entrepreneurship. ishbilarmonlik yangi zamon mahsulotlari ishlab chiqarish maqsad shu deydi mary grou silikon vodiysi markazimiz lekin ixtirochilik bilim va zehn chegara tanlamaydi london madrid varshava Tel Aviv, Sao Paulo va seul shaharlaridagi bo'limlarda yosh texnologlar va mutaxassislar birga ishlaydi o'z kashfiyotlarini namoyish etadi tengdoshlari fikrini o'rganadi yosh tadbirkorlar bir biriga tayana olishi bir biriga ilhom bera olishi lozim janubiy koreyadan am lab firmasi asoschilaridan biri yeram kvon mobil texnologiya asosida yangi tibbiy vositalar yaratmoqda ularni hozir sinab ko'ryapti har safar namoyish etganimda deydi kvon nimadir yangi jihat haqida bilaman mahsulot yaxshilanmoqda global miqyosda kengayish googleni ham o'zgartiryapti yangi yo'nalishlar kompaniya uchun yangi qirralar kashf etib loyihalar ko'paymoqda onalar uchun mo'ljallangan proyekt yosh bolali ayollarga uyda o'tirib pul topish sirlarini o'rgatadi tadbirkorlik Tad qilishni xohlasangiz bas darsga onalar bolalar bilan keladi go'daklar uchun maxsus xonalar bor ayollar o'qishni ham eplaydi bolalar ham oldida farzandli bo'ldim deb tirikchiligidan ayrilib qolmaydi tadbirkorlik qilish uchun avvalo xohish keyin esa iqtidor va bilim qunt sabr toqat kerak odam tavakkal qilishdan qo'rqmasligi zarur sharq ahli shunday deydi dey dey kvon ishbilarmon bo'laman degan odam uchun har bir kun bir sinov koreyada ko'pchilik samsung singari katta kompaniyalarda ishlasam boshim tinch bo'ladi deb o'ylaydi bir o'zingiz biznes qilsangiz albatta hamma narsa uchun o'zingiz javobgarsiz lekin mentalitet o'zgarib bormoqda odamlar biznes qilish erkinlik mustaqillik ekanini yanada yaxshiroq his qilmoqda deydi yeram Kwon. sarmoyasiz biznes qilish mumkin emas xo'sh sarmoyani qayerdan olasiz google mana shu sohada ham dars beradi hozirda da filial ochgan har bir mamlakatida biznes moliya muhiti qanday ekanini hisobga olib tadbirkorlarga imkoniyat doirasini kengaytirishni o'rgatadi constant... selikon vodiysi kapital dunyosi deymiz dedi Mary Grove. lekin har bir jamiyatda agar sinchiklab qidirsangiz moliya manbalari bor sarmoya qila oladigan odam o'zi bilmaydi bunga qodir ekanini o'zaro ishonch kerak deydi u google bu kurslarni 2012 yildan beri yuritadi 140 davlatdan 330 yuz ming odam dars olgan shu kungacha ular hozirgacha qariyb 2 milliard dollar sarmoya to'play olgan va jahon bo'ylab 20 mingdan oshiq yangi ish o'rinlari yaratgan asosan kichik bizneslarda amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai